Bunga kunga qadar Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi hududiga joylashtirilgan investitsiya loyihalari soni 135 tani. Ularning qiymati qariyb 760 million dollarni tashkil etmoqda. Shu kunlarda hudud yana bitta loyihaga boy edi. Yuqori bosimli gaz ballonlari ishlab chiqarish korxonasi ishga tushdi. Loyiha qiymati 121 milliard so'm bo'lgan ushbu ishlab chiqarish korxonasi tantanali ravishda ishga tushirildi. Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi hududida 2020-yildan beri samarali faoliyat ko'rsatib kelayotgan Kokan Bicycle korxonasi ta'sischisi Muhsin Abdurahimov tomonidan tashkil etilgan ushbu yangi korxonada Xitoyning zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda yiliga 200 ming dona avtomobillar uchun yuqori bosimli metan gaz ballonlari ishlab chiqariladi hamda mahalliylashtirish darajasi 50%ga yetkaziladi. Korxonamizning umumiy loyiha qiymati 10 million AQSh dollarli Xitoy bilan birga ishlaymiz. Hozirgi kunda 100 ta ishchi xizmatchilarni ishga olib bo'ldik. Yana 300 tasini sinov muddatiga ishga qabul qilyapmiz. Barcha turdagi avtomobillarga yuqori bosimli metan ballonlarni ishlab chiqaryapmiz. Avtomobillarga o'rnatiladigan yuqori bosimli metan gaz ballonlari har jihatdan sifatli bo'lishini ta'minlash maqsadida korxona tarkibida sifat laboratoriyasi ham tashkil etilgan. Bu yer zamonaviy sinov jihozlari bilan ta'minlangan. Sifat ko'rsatkichini baholash uchun quyidagi priborlarimizdan foydalanamiz. Tvirdomer apparati, ya'ni qattiqligini ko'rsatiladi. Bu toblash pechidan chiqqandan keyingi balonni qattiqligini tekshiramiz bunda. Tayyor mahsulotni kraska qalinligini tekshirishda foydalanamiz bundan. Keyingi bu termogigrometrlarimizdan toblash jarayonida balonni graduslarini nazoratda ushlab turamiz. Bu priborlarimizda kelgan xomashyoyimizni choksiz po'lat quvurlarini qalinligini tekshiramiz. Korxona mahsulotlari ichki bozor bilan birgalikda xorijga eksport qilinishi ham ko'zlangan. Erishilgan kelishuvlarga ko'ra, 2024-yilda 2 million dollarlik mahsulotlar MDH davlatlari va Yevropa mamlakatlariga yetkazib beriladi. Bulgariya va MDH davlatlaridan Rossiyalar bilan shartnomamiz bor. Bu korxonamiz ikkinchi korxonamiz, birinchisi velosiped va velosiped ehtiyot qismlari bo'lsa, ikkinchi korxonamiz mana shu zavodimiz. Bundan keyin yana ikkita loyihamiz bor. Bosqichma-bosqich xudo xolasa yana ikkita korxonamiz bor, ularni ishga tushiramiz. 500 ta ishchi qabul qilamiz o'ylaydi, xudo xolasa abiyomiz agar yaxshi bo'lsa 1000 ga yaqin ishchini kelasi yil shu paytgacha ishga olamiz. Aytish kerak, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 2017-yilda tashkil etilgan Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida tadbirkorlar uchun yaratilgan sharoitlar, yurtimizdagi qulay ishbilarmonlik muhiti yil sayin yangi yirik loyihalarni amalga oshirishga omil bo'lmoqda. Mazkur korxona ham islohotlarning samarasi o'laroq bunyod etildi. Shuningdek, hudud yoshlarining bandligi ta'minlandi. Ehtiyoj yuqori bo'lgan yana bir mahsulotning ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yildi.